أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من o'tgan xutbada zikr etganimdek, Ahzob jangidan so'ng Banu Qurayza xoinligiga Alloh taoloning buyrug'iga binoan jazo berildi. Banu Qurayza jangini to'xtatib, Hazrat Sa'adni hukm chiqarishni istadilar. Shuningcha Hazrat Sa'ad hukm chiqardi. Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu g'azotni zikr etib, bir joyda shunday deb marhamat etganlar. Musulmonlar Ahzob jangiga 20 kun o'tgandan so'ng biroz xotirjamlik nafasini rostlashdi. Biroq hali Banu Qurayzaning masalasi hal bo'lishi kerak edi. Ularning sotqinligi shunday ediki, unga ko'z yumib bo'lmas edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaytib kelishlari bilanoq sahobalarga: "Sizlar uylaringizda dam olmanglar. Balki oqshomdan oldinroq Banu Qurayza qal'alariga yetib boringlar." deb buyruq berdilar. So'ngra Hazrat Aliga Banu Qurayzga borib, ular nima uchun ahdni buzib sotqinlik qilganliklarini so'rashsin dedilar. Banu Qurayza esa xijolat chekish, kechirim so'rash yoki qandaydir bahona qilish o'rniga Hazrat Ali hamda uning sheriklarini so'ka boshlashdi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamda oilalaridagi ayollarni haqoratlay boshlashdi. Yana biz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimligini bilmaymiz. Biz bilan hech qanday shartnoma bo'lmagan dedilar. Hazrat Ali roziyallohu anhu ulardan javobni olib qaytib kelyotib qarasalar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalari bilan birga yahudiylarning qal'alari tomon ketayotgan edilar. Yahudiylar so'kinayotgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zavjalari hamda qizlariga nisbatan haqorat so'zlarini aytayotgan edilar. Shuning uchun Hazrat Ali bu haqorat so'zlar tufayli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aziyat yetadi deb o'ylab, "Yo Rasululloh, siz nima uchun avvora bo'lasiz? Bu ish uchun biz o'zimiz ham yetarlimiz. Siz qaytib ketsangiz" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Tushunaman. Ular so'kyaptilar. Sen bu so'kishlarni mening quloqlarimga yetmasligini xohlayapsan." Hazrat Ali javoban dedilar: "Yo Rasululloh, gap aslida shundoq." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Agar ular so'kayotgan bo'lsa, hech narsa emas. Musa alayhissalom ularning o'z payg'ambarlari edi. Ular unga nihoyatda ko'p aziyatlar yetkazganlar." U zot sallallohu alayhi vasallam ana shu so'zlarni aytayotib, yahudiylar qal'alari tomon jo'nab ketdilar. Ammo yahudiylar qal'a eshiklarini yopib olib, musulmonlar bilan urusha boshladi. Hattoki ularning ayollari ham urushda qatnashdi. Chunonchi qal'a devori ostida bir necha musulmonlar o'tirishgan edi. Bir yahudiy ayol tepadan toshni uloqtirib, bir musulmonni o'ldirib qo'ydi. Biroq qisqa kunlik qamalganidan so'ng yahudiylar uzoq muddat kurasha olmasligini anglab,
qabila sardorlari bilan maslahatlashib olish uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga u zotning do'sti qabilasi Avvasning sardori Abu Luboba Ansoriyni jo'natishni iltimos qildilar. U zot sollallohu alayhi vasallam Abu Lubobani jo'natdilar. Yahudiylar undan biz Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qurollanganingizni tashlab o'zingizni menga topshirib qo'yinglar degan talablariga bo'yinsinaylikmi deb maslahat so'radilar. Hazrati Abu Luboba og'zidan ha dedi. Biroq qo'li bilan o'z bo'g'ziga qatl etish belgisidek ishora qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu paytgacha hech qaror chiqarmagan edilar. Ammo Abu Luboba o'zi o'ylab tushunib bu jinoyatning jazosi qatl etishdan boshqa nima bo'lishi ham mumkin deb o'ylanmay, netmay ishora bilan bir shunday narsani izhor etdiki, oxir oqibat u narsa yahudiylarning halokati sababchisi bo'ldi. Chunonchi yahudiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan sulh tuzishdan voz kechdilar. Agar ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qarorlariga bo'yinsinganda edilar, boshqa yahudi qabilalarga o'xshab, ularga beriladigan eng katta jazo Madinadan Badarga qilinish bo'lardi. Ammo ularning baxti qarorligi shu ediki, ular biz Muhammad Rasulullohning qarorini qabul qilmaymiz, balki biz o'zimizga ittifoqdosh bo'lgan qabila Avvasning sardori Sa'd ibn Muazning qarorini tan olamiz. U qanaqa qaror chiqarsa ham uni qabul qilamiz dedilar. Biroq o'shanda yahudiylar orasida ixtilof paydo bo'ldi. Yahudiylardan ba'zilari bizning qavmimiz sotqinlik qildi. Musulmonlarning munosabatiga ko'ra ularning dinining haqqoniyligi ko'rinadi deb aytib, o'z dinini tark etib, islom dinini qabul qilishdi. Yahudiy sardorlaridan Amr ibn Sadi nomli sardor o'z qavmini la'natlab, sizlar shartnomani buzib, sotqinlik qildingiz. Endi yo musulmon bo'linglar, yo jizya to'lashga rozi bo'linglar dedi. Yahudiylar dedilar: Na musulmon bo'lamiz, na jizya to'laymiz. Qatl etilishimiz bundan yaxshiroqdir. Shunda u sardor ularga: Unda men sizlardan voz kechaman, deb qal'adan chiqib ketdi. U qal'adan chiqayotganida Muhammad ibn Maslama yetakchi bo'lgan guruh uni ko'rib qoldi. Undan kim ekanligini so'raganida u o'zining nasl-nasabini aytib berdi. Shunda Muhammad ibn Maslama: Salomatlik bilan ketavering, dedi. Yana shunday duo qildi: Ey Allohim, meni oliy janob kishilarning xatolarini bekitish ezgu amaldan hech marhum qoldirmagin. Ya'ni qaysi kishi o'zining va qavmining xatti-harakatiga nadomat cheksa, bizning axloqiy burchimiz shuki, uni kechirib qo'yaylik. Shuning uchun men uni asirga olmadim va uni qo'yib yubordim. Alloh taolo doimo menga shunday ezgu ishlarni qilishga kuch-quvvat ato etgin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu voqeadan xabar topganlarida o'zi sollallohu alayhi vasallam Muhammad ibn Maslamaga: Nima uchun yahudiyni qo'yib yubording? Deb hech tanbih bermadilar. Aksincha u zot sallallohu alayhi vasallam uning ishini olqishladilar. Yuqorida zikr etilgan voqealar shaxsiy edi. Biroq Banu Qurayza qavm sifatida qaysarlik qilib turdi. Bir ikki kishi Banu Qurayza qarorlariga qarshi chiqib, musulmonlarning gapiga bo'yinsinib, ular bilan ahd tuzishga tayyor edi. Ammo bu shaxsiy voqealar edi. Biroq qavm sifatida ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farmonlariga itoat etishdan bo'yin tovlashdi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hakam deb tan olish o'rniga Sa'd qaror chiqarsin deb turib olganlar. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farmonlariga bo'yinsinmay, bizga Sa'd hakimlik qilsin deb aytishdi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning talablarini qabul qildilar. Sa'd roziyallohu anhu Ahzob jangida jarohatlangan edi. Unga Banu Qurayza sizdan qaror chiqarishingizni istamoqda. Siz kelib hakamlik qiling dedilar. Bu tavsiya e'lon qilinganidan so'ng avosliklar Sa'd oldiga yugurib borishdi. Zira ular uzoq muddatdan beri Banu Qurayza bilan ittifoqdosh edilar. Ular Hazrat Sa'dga qayta-qayta Hazrat o'z ittifoqdoshi yahudiylarni jazodan saqlab kelgan. Shuning uchun siz ham o'z ittifoqdosh qabilangizni foydasiga qaror chiqarsangiz deb bosim o'tkaza boshlashdi. Sa'd jarohatlangani sabab o'z ulovini minib Banu Qurayza tomonga yo'l oldi. Hazrat Sa'd qavmining odamlari uning o'n va chap tomonida birga yugurib ketishayotgan edi. Va Sa'dga Banu Qurayzaga qarshi qaror chiqarmang deb aytayotgan edilar. Ammo Sa'd kimga hakamlik topshirilsa, u xolislik bilan qaror chiqarishi kerak. Men xolislik bilan qaror chiqaraman dedi. Hazrat Sa'd yahudiylar qal'asiga yetib borganida bir tomonda Banu Qurayza qal'aning devori ustida o'tirib Sa'dni kutayotgan edi. Ikkinchi tomonda musulmonlar o'tirgan edilar. Sa'd eng birinchi o'z qavmidan "Men chiqargan qarorni qabul qilishga va'da berasizlarmi?" deb so'radi. Ular "Ha" deb javob berdilar. So'ngra Hazrat Sa'd Banu Qurayzaga qarab "Sizlar men chiqargan qarorni qabul qilishga va'da berasizlarmi?" deb so'raganda ular ham "Ha" deb javob berdilar. So'ngra Hazrat Sa'd Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan tomonga odob va hurmat yuzasidan nazarlarini qo'yib solib, "Bu yoqda o'tirganlar ham o'shanday va'da berishadimi?" deb so'raganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Ha" dedilar. Hazrat Sa'd hurmat, ehtirom yuzasidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomon qaray olmas edi. Ammo hakam etib tayinlangandan so'ng u zot sallallohu alayhi vasallamdan so'rashi lozim edi. Shuning uchun nazarini quyi solib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomon yuzlanib so'ragan. Uchala tomondan va'da olgandan so'ng Sa'd Bibliyaga ko'ra qarorini chiqardi. Bibliyada quyidagicha yozilgan: "Biror shaharni olish uchun yaqinlashganingizda shahar ahliga sulh taklif qiling. Ular sulhga rozi bo'lib darvozalarini ochib bersa, shaharning butun aholisi sizlarga qarol bo'lib xizmat qiladilar. Agar shahar ahli sulhga rozi bo'lmay, sizlar bilan jang qilsa, shaharni qamal qilinglar. Egangiz Xudo u shaharni sizni qo'lingizga berganda butun erkak zotini qilichdan o'tkazinglar. Faqat ayollarni, bolalarni, mollarni va shaharda qolgan hamma narsani o'lja qilib olsangiz bo'ladi. Egangiz Xudo sizlarni qo'lingizga bergan dushmanlardan olgan o'ljalarni ishlatishingizga ruxsat bergan. Sizlar egalik qiladigan yurtingizdan uzoqda joylashgan shaharni shunday qilinglar. Lekin egangiz Xudo sizlarga mulk qilib berayotgan yurtdagi shaharlarni qo'lga olingizda bironta jonni tirik qoldirmanglar. Egangiz Xudo sizlarga amr etganiday Xet, Amor, Qanaon, Paris, Xif, Yabus xalqlarini tomonlama qirib bitiringlar. Toki ular o'zlarining xudolariga qilgan jirkanch odatlarini sizlarga o'rgatmasin. Aks holda sizlar egangiz Xudoga qarshi gunoh qilgan bo'lasizlar. Bu Bibliyaning so'zlaridir. Hazrat Sa'd shunga asosan qaror chiqardi. Bibliyaning bu buyrug'ida oydinlashganidek, yahudiylar g'alaba qozonganlarida
va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yenglarida Bibliyaning shu farmoniga binoan barcha musulmon erkaklar, ayollar va bolalarni qatl etib qo'yardilar. Tarixdan isbotlanishicha, yahudilarning irodasi musulmon erkaklar, ayollar va bolalarni bir danaga qatl etish edi. Agarda ular musulmonlarga muravvat ko'rsatib, Tavrotning qonunlar bobiga binoan ular bilan uzoqdagi mamlakatlar, qavmlar bilan qilinadigan muomaladek muomala qilinganlarida barcha erkaklarni qatl etib, ayollar, qizlar va ularning narsalarini qo'lga kiritib olardilar. Sa'd Banu Qurayzaga ittifoqdosh edi hamda ularga do'st bo'lgan. U yahudiylar ularning jonlarini asraydigan islomiy sharoitga muvofiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qarorlariga taslim bo'lmaganini ko'rib, Hazrat Musa alayhisalom oldindan qonunlar kitobida shunday fursatlarga tegishli tavsiya qilgan qarorini ular haqqiga chiqardi. Bu qarorning mas'uliyati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoki musulmonlar zimmasida emas. Bu qaror ular o'zlarining kitobiga muvofiq edi. Garchi bu javobgarchilik begona qavmlar bilan minglab yillardan beri shunday muomala qilingan. Musa alayhisalom Tavrot va yahudiylarga yuklatiladi. Ular Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning rahm shafqatlari uchun chaqirtirilganida ular boshqa tarif. Biz Uzot sallallohu alayhi vasallamning gapiga kirmaymiz. Sa'adning gapiga quloq solamiz dedilar. Hazrat Sa'ad Musa alayhisalomning qaroriga muvofiq qaror chiqardi. Hazrat Muslim Ma'ud radhiyallohu anhu davom etib yozadilar. Bugun nasroniylar dunyosi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zulm qildi deb jar soladi. Nasroniy yozuvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning boshqa vaziyatlarda zulm qilganliklari ko'rinmaydi. Ularga boshqa yerda zulm ko'rinmaydi. Yuzlab martaba dushman o'zini Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahm shafqatlariga topshirgan va Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har safar ularni kechirib yuborganlar. Ana shu bir marotabagina dushman biz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarorini tan olmaymiz, balki falon qabilani, falonchi kishisini qaroriga bo'yinsinamiz deb qaysarlik qilishdi. U kishi oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ham men chiqaradigan qarorni tan olasizlar deb ahd olgan edi. Tarixdan ayon bo'lishicha hakam bo'lgan kishi Uzot sallallohu alayhi vasallamdan ahd olgandan so'ng qaror chiqargan. Balki u kishi o'zi qaror chiqarmay Musa alayhisalomning qarorini takrorladi. Yahudiylar o'zlarini Musa alayhisalom ummatiga mansub etishardi. Demak, agar birov yahudiylarga zulm o'tkazgan bo'lsa, u yahudiylarning o'zlari edi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qarorlarini tan olishdan voz kechishgan. Agar yahudiylarga birov zulm o'tkazgan bo'lsa, unda Musa alayhisalom bo'ladi. Uzot alayhisalom qamal qilganiga dushman haqida Alloh taolodan buyruq olib, Tavrotda ana shunday ta'lim bergan. Agar bu zulm bo'lsa, nasroniy yozuvchilari Musa alayhisalomni zolimligiga chiqarishlari kerak edi. Balki Tavrotda ta'lim bergan Musoning xudosini zolimga chiqarishlari kerak edi. Ahzob jangi tugaganidan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bugundan mushriklar bizga hujum qilmas. Endi islom o'zi javob qaytaradi. Bizga zulm qilgan qavmlarga endi biz yurish qilamiz deb marhamat qildilar. Chunonchi xuddi shunday bo'ldi. Ahzob jangida kofirlar unchalik zararga uchramagan. Ularning sanoqli kishilari o'ldirilgan. Ular keyingi yili yana tayyorlanib kelishlari mumkin edi. Ular 20 ming o'rniga 40 ming yoki 50 ming askardan iborat lashkarni ham olib kelishlari mumkin edi. Ular ko'proq harakat qilganlarida 100 ming, 150 ming lashkarni ham tayyorlash
ular uchun uncha qiyin emas edi. Ammo 21 yillik muttasil harakatlaridan so'ng kofirlar qalblari sezib olganki, Alloh taolo Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birgadir. Ularning putlari yolg'on. Dunyoni yaratguvchi zot yagona xudodir. Kofirlarning tanalari sog' salomat edi, biroq ularning qalblari chirib bo'lgan edi. Ya'ni tashqi ko'rinishda ular o'z butlari oldida sajda qilayotganlari ko'rinardi, ammo qalblaridan la ilaha illallohning ovozi ko'tarilayotgan edi. Hazrat Abu Xudri roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Ba'zi kishilar Sa'd ibn Muazning qarorini qabul qilish sharti bilan pastga tushdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'dni chaqirtirganlari. Hazrat Sa'd eshakka minib masjidga yaqin kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sayyidingizga peshvoz chiqinglar yo o'zingizdan yaxshirog'ingizga peshvoz chiqinglar dedilar. So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Bu kishilar sizning hukmingizga qarab o'tirishibdi. Hazrat Sa'd: Men ular haqida ulardan jangchilari qatl etilsin, qolgan oila a'zolari asirlikka olinsin deb hukm qilaman dedi. Uza sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Ey Sa'd, Allohning hukmiga muvofiq hukm chiqardingiz yoki siz podsholikdek hukm chiqardingiz? Bu voqeani Hazrati Mirza Bashir Ahmad Sohib ham batafsil yozganlar. Yuqorida zikr etilgan ba'zi ortiqcha narsalarni men shu o'rinda aytib beraman. Kamida 30 kunlik qurshovga olingandan so'ng baxtiqaro yahudiylar bir shunday kishining qaroriga bo'yinsinib qal'asidan tushishga rozi bo'ldilarki, u kishi ular bilan ittifoqdosh bo'lishga qaramay ularning xatti-harakatlari sabab qalbida ular uchun hech qanday rahim shafqatni topmas edi. U kishi adolatli kishi edi. Ammo butun olamga rahmatul olamin bo'lib kelgan zotning qalblaridagi rahim shafqatchalik, ozgina ham rahim shafqat uning qalbida yo'q edi. Bu voqeaning tafsilotlari quyidagicha. Avvos qabilasi Banu Qurayzaning azali ittifoqchisi bo'lgan. Bu qabilaning raisi Sa'd ibn Muaz bo'lgan. U Xandaq g'azotida jarohatlanib, masjid hovlisida davolanayotgan edi. Banu Qurayza eski do'stlikni nazarda tutib, biz Sa'd ibn Muazni o'zimizga hakam deb tan olamiz. U haqiqatan hukm chiqarsin. Biz uni tan olamiz, dedilar. Yuqorida zikr etilganidek, yahudiylar ichida ham ushbu milliy qarorni noto'g'ri deb bilgan kishilar mavjud edi. Ular o'zlarini jinoyatchi deb bilardilar va ich-ichidan islom haqqoniyligini tan olgan edilar. Tarixiy rivoyatlarga ko'ra, bunday kishilardan 3tasi o'z roziligi bilan islomni qabul qilib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashdilar. Yana bir kishi ham bor ediki, u musulmon bo'lmagan, biroq o'z qavmini sotqinligidan shu qadar uyalganki, Banu Qurayza Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan jang qilishga iroda qilganida, qavmim Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan qattiq xoinlik qildi. Men bu xoinlikka qo'shila olmayman, deb Madinani tark etib chiqib ketdi. Uning qolgan qavmi o'z so'zida turib olib, Sa'dni hakam qilishga oyoq tortib turib oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuqorida zikr etilganidek, bu talabni qabul qilib, bir necha ansoriy sahobalarni Sa'dni keltirish uchun yo'lga chiqardilar. Sa'd keldi. Yo'lda kelayotganda uning qabilasidagi ba'zi kishilar qaytda unga Banu Qurayza biz bilan ittifoqdosh. Shuning uchun Hazrat o'z ittifoqdosh qabilasi Banu Qunoynaga murovat ko'rsatgandek, siz ham Banu Qurayzaga murovat ko'rsatib, ularni qattiq jazolamasangiz, deb aytishdi. Sa'd dastlab sukut saqlab, ularning gaplarini eshitib turdi.
So'ngra Sa'd uchun Alloh yo'lida uni malomatchining malomati to'xtata olmaydigan fursat keldi, dedi. Bu javobni eshitib odamlar sukut saqlab qolishdi. Qisqasi, Hazrat Sa'd Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga yetib kelgach, uzoq sahobalariga Sayyidingizga peshvoz chiqinglar va unga ulovdan tushishga yordam beringlar dedilar. Hazrat Sa'd ulovdan tushgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldinlariga kelganlarida uzoq sallallohu alayhi vasallam unga qarab, "Ey Sa'd, Banu Qurayza sizni hakam etib tayinlagan. Siz ular haqida qanaqa hukm qilsangiz, ular unga bo'yinsinishadi," dedilar. Shunda Sa'd o'z qabilasi ovozni kishilariga qarab, "Sizlar Alloh taoloning guvohligi qilib men chiqargan hukmni tan olishga va'da berasizlarmi?" deb so'radi. Ular, "Ha, biz va'da beramiz," deyishdi. Bu voqea ikkinchi xalifa roziyallohu anhu aytib bergan tafsilotlarda ham bayon etilgan. So'ngra Sa'd Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomoniga ishora qilib, "Shu yerda o'tirgan zot ham mening chiqargan hukmga bo'yinsinishga va'da beradimi?" deb so'raganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham, "Ha, men va'da beraman," dedilar. Bu ahddan so'ng Hazrat Sa'd o'z hukmini chiqardi. Ya'ni Banu Qurayza jangchi kishilari qatl etilsin, ayollari va bolalari asirlikka olinsin, mol-mulklari musulmonlarga taqsimlab berilsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu qarorni eshitib, "Qaroringiz Alloh taoloning o'zgarmas taqdiridir," dedilar. Uzo sallallohu alayhi vasallam mazkur so'zlarining ma'nosi shunday ediki, Banu Qurayza haqida chiqarilgan hukmda Alloh taoloning taqdiri yaqqol nazarga tashlandi. Uzo sallallohu alayhi vasallamning rahim shafqati hissiyotlari buni to'xtata olmas edi. Bu qaror adolatli edi. Zero Banu Qurayzaning Abu Lubobani maslahat uchun chaqirishlari va Abu Luboba og'zidan asossiz so'zlarni chiqishi Banu Qurayzaning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hukmlarini tan olishdan voz kechishlari, Avaz qabilasi kishilarining "Bizga ittifoqdosh, ular bizga murovvat ko'rsatishadi" deb o'ylab, Avaz qabilasi raisi Sa'd ibn Muazni hakam qilishlari, so'ngra Sa'dning haq va adolat yo'lida mahkam turib olib, ittifoqdoshlik hissini qalbidan chiqarishi, oxir oqibat Sa'dning o'z hukmini chiqarishdan oldin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ham hukmga muvofiq amal qilasizlar deb va'da olishlari, bu barcha narsalar tasodifiy emas edi. Shubhasiz uning zamirida Alloh taoloning taqdiri o'z ishini qilayotgan edi. Bu qaror Sa'adniki bo'lmay, Alloh taoloniki edi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Banu Qurayzaning ahdbuzarligi, sotqinligi, isyonkorligi, fitna fasodi, qatl etishi va umrizligi sababli ularning jangchi kishilarning dunyodan yo'q qilib yuborishlishi haqida ilohiy suddan bitilganligi ko'rinadi, deydi. Chunonchi, dastlab Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bu g'azab to'g'risida g'oyibdan chorlash ham shu narsani oydinlashtiradiki, bu Alloh taoloning taqdiri bo'lgan. Biroq Alloh taolo bu qaror Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqali chiqartirilishini xohlamas edi. Shuning uchun nihoyatda nozik g'oyibona ishlar orqali Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni butunlay uzoq tutib, Sa'd ibn Muaz orqali qaror chiqartirib, qaror ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning mutlaqo aralasha olmaydigan yo'sinda chiqartirildi. Zero Uzo sallallohu alayhi vasallam, "Men bu qarorga bo'yinsinaman," deb va'da qilgan edilar. Bundan tashqari, bu qarorning ta'siri nafaqat Uzo sallallohu alayhi vasallamga, balki barcha musulmonlarga o'tishi kerak edi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tabiatlari qanchalik kechirimli hamda rahimga moyil bo'lmasin, Uzo sallallohu alayhi vasallam bu qarorni o'zgartirishga o'zlarini haqli deb bilmasdilar. Alloh taoloning tasarrufi hamda kuch-quvvati sabab Uzo sallallohu alayhi vasallam og'izlaridan "Sa'd, Allohning hukmiga muvofiq hukm chiqardingiz,
buni hech kim o'zgartira olmaydi dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu so'zlarni aytgach, indamay u yerdan turib shahar tomon ketib qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalblari Uzo sallallohu alayhi vasallam iymon keltirishlarini istab yurgan qavm o'zlarining qilmishlari sabab iymondan mahrum qolib, Alloh taoloning azobiga duch kelayotganini o'ylab qayg'uga tushayotgan edi. G'oliban ana shu fursatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyidagicha shunday hasratli so'zlarni qayd etganlar. Agar yahudilardan 10 ta nufuzli kishilari ham iymon keltirganlarida barcha qavm menga iymon keltirishlarini va Alloh taolo azobidan saqlanishlarini Alloh taolodan umid qilar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u yerdan turib ketganlarida Banu Qurayzaning erkaklari, ayollari va bolalarini alohida alohida qilishga buyurdilar. Chunonchi ikkala guruh alohida alohida qilinib Madinaga olib kelindi va ular ikkita alohida alohida uyda saqlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farmonlariga binoan sahobalardan ba'zi kishilar o'zlari och qolib Banu Qurayzaning oziq-ovqati uchun ko'p mevalar olib kelishdi. Yahudilar tun bo'yi mevalarni yeb turishdi. Keyingi kuni ertalab Sa'd ibn Muazning chiqargan hukmi ijro etilishi kerak edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi faol kishilarni bu ishga mas'ul qilib tayinladilar va Uzo sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham yaqindan bir joyda o'tirib oldilar. Toki agar hukmni ijro etish mobanida qandaydir muammo tug'ilsa, Uzo sallallohu alayhi vasallam hech kechiktirmay ko'rsatma bera olsinlar. Yana agar biror bir jinoyatchi to'g'risida biror kishi tomonidan rahim qilishga iltimos qilinsa, Uzo sallallohu alayhi vasallam darhol hukm chiqara olsinlar. Sa'd chiqargan hukmga qarshi sud shaklida Uzo sallallohu alayhi vasallam oldilariga apellyatsiya qilishni mumkin emas edi. Ammo podshoh sifatida yoki davlatning prezidenti sifatida Uzo sallallohu alayhi vasallam biron bir alohida shaxs to'g'risida rahim apellyatsiyasini ko'rib chiqishlari mumkin edi. Nima bo'lganda ham Uzo sallallohu alayhi vasallam rahim yuzasidan jinoyatchilardan har bittasi alohida alohida olib berilib qatl etilsin deb buyurdilar. Ya'ni bittasi qatl etilganida ikkinchi jinoyatchi u yerda mavjud bo'lmasin. Chunonchi har bir jinoyatchi alohida alohida olib kelinib Sa'd ibn Muazning hukmiga binoan qatl etildi. Banu Qurayza voqeasi to'g'risida ba'zi g'ayrimusulmon tarixchilar nihoyatda xunuk yo'l tutib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga hujum qilishadi yoki hujum qilishgan. Ular Uzo sollallohu alayhi vasallamni taxminan 400 yahudini qatl jazosi berilishlari bois Uzo sollallohu alayhi vasallamni zolim hamda shafqatsiz Alloh taolo saqlasin yetakchi sifatida taqdim etishgan. Jamoatimizdan bir tadqiqotchining tadqiqotiga ko'ra qatl etilganlarning haqiqiy soni 16-17 tadir. Ammo bu narsa hali tadqiq etishga muhtojdir. Ba'zilar soni 400 ta deb yozgan, ba'zisi 100 ta, ba'zisi 1000 ta, ba'zisi esa 900 ta deb yozgan. Biroq bu aniq son emas. Bu haqda bahs munozara yurgizsak bo'ladi. Agar ularning soni 400 ta bo'lsa ham, bu e'tirozga sabab diniy ta'assubdir. Islom hamda islom asoschisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan g'arbda tarbiya topgan ko'pgina tarixchilar ham bu ta'assubdan xoli bo'lmay, ana shunday tuhmat qilishadi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib bu e'tirozga javoban shunday deydilar. Birinchidan, shu narsani esda tutish kerakki, Banu Qurayza haqida zolimona qaror deb aytiladigan qaror Sa'd ibn Muazzinniki. Aslida Muhammad sallallohu alayhi vasallamniki emas. Uzo sallallohu alayhi vasallamning qarorlari bo'lmagani sabab Uzo sallallohu alayhi vasallamga e'tiroz ham qilinishi mumkin emas. Ikkinchidan, yuz bergan sharoitlarda bu qaror hech qachon noto'g'ri va zolimona emas edi. Uchinchidan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'd qaror chiqarishidan oldin Uzo sallallohu alayhi vasallamdan olgan va'da sababli uning hukmiga
ko'ra amal qilishga majbur edilar. 4-dan jinoyatchilarning o'zlari ham bu qarorni qabul qilib unga e'tiroz bildirmadilar va bu qarorni o'zlari uchun Alloh taoloning taqdiri deb bilishdi. Shunday ahvolda bu qarorga sababsiz aralashish Uza sallallohu alayhi vasallamning ishlari emas edi. Sa'dning hukmidan so'ng bu ish bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning faqat shunchalik aloqalari bor ediki, Uza sallallohu alayhi vasallam o'z hukumatlari tizimi ostida bu hukmni ijro etsinlar. Oldin zikr etilganidek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nihoyatda rahmat hamda shafqat yo'yisunda bu hukmni ijro etdilar. Ya'ni bu kishilar hukm joriy etilishidan oldin asirlikda bo'lgan. Qadar Uza sallallohu alayhi vasallam ular uchun yaxshi turar joy hamda yaxshi oziq-ovqat uyushtirdilar. Sa'dning hukmi ham shunday yo'yisunda ijro etildiki, jinoyatchilar uchun ozroq aziyatli bo'lsin. Birinchidan, ularning hissiyotlarini inobatga olib, bir jinoyatchi qatl etilganida ikkinchisi uning oldida bo'lmasin, deb buyurdilar. Yana tarixda shu narsa ham ma'lum bo'ldiki, qatl etilgan joyga olib kelinganida kishilar u joyga yetib borgan qadar qayerga olib ketilayotganlarini bilmasdilar. Yana Uza sallallohu alayhi vasallam oldilarida kimgadir rahm qilish iltimos qilingan bo'lsa, Uza sallallohu alayhi vasallam uni qabul qildilar. Shunday kishilarni Uza sallallohu alayhi vasallam nafaqat kechirib yubordilar, balki ularning farzandlari va mol-mulklari ham barchasi ularga qaytarib berildi. Bir jinoyatchiga nisbatan bundan ortiq qanaqa rahm-shafqat muomalasi ham bo'lishi mumkin? Banu Qurayza voqeasiga nisbatan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga hech qanday e'tiroz tushmaydi. Balki haqiqat shuki, bu voqea Uza sallallohu alayhi vasallamning go'zal axloqlari va chiroyli uddalashlari, Uza sallallohu alayhi vasallamning fitratlaridagi rahim shafqatlarining yaqqol dalilidir. Shubhasiz, Sa'dning qarori zotan bir keskin qaror edi. Inson fitrati tashqi ko'rinishda undan qayg'uga tushadi. Ammo savol shuki, bundan bo'lak biror boshqa yo'li tanlash imkoniyati bormidi? Banu Qurayza to'g'risida Sa'dning qarori biz aytib o'tganimizdek zotan o'ta keskin edi. Biroq u vaziyatdan kelib chiqqan, u ana shunday vaziyatdan chiqqan natija edi. Undan boshqa iloji ham yo'q edi. Shuning uchun islomning do'stlaridan bo'lmagan Margulistay tarixchi ham Sa'dning qarorini vaziyatdan chiqqan holda ilojsiz chora deb aytib uni tan oldi. Chunonchi u shunday yozadi: Ahzob jangi hudmi to'g'risida Muhammad sallallohu alayhi vasallamning iddasi shu ediki, u faqat Alloh taoloning taqdiri asosida qaytarilgan. Bu hujum Banu Nazirning gijgijlash harakatlari natijasi edi, yoki hech bo'lmasa bu ularning harakatlari natijasi deb hisoblanardi. Banu Nazir esa Muhammad sallallohu alayhi vasallam Badarga qilish bilan cheklangan. Endi savol shuki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam Banu Qurayzni ham Badarga qilib o'zlariga qarshi gijgijlash harakatlarini amalga oshirguvchilarning soni va kuchini ko'paytirsinmi? Ikkinchi tomondan, bu qavmga Madina ham yashashga ruxsat berila olmas edi. Zero u qavm ochiq-oydin hujumlarga yordam bergan edi. Ularni Badarga qilish xavfsizlikka qarshi edi. Ularning Madinada istiqomat qilishlari ham kamroq xatarli emas edi. Demak, ularni qatl etish qaroridan boshqa chora yo'q edi. Demak, bu Margulisning fikr mulohazalari. Sa'dning qarori mutlaqo adolatli, insofli edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari bergan ahdlari sabab bu qarorga nisbatan o'z rahm shafqatlarini aralashtira olmas edilar. Rahm qilinishi iltimos qilgan sanoqli kishilar bundan mustasnodir. Biroq Uza sallallohu alayhi vasallam bir umumiy qaror chiqara olmas edilar. Ammo ma'lum bo'lishicha yahudiylar Uza sallallohu alayhi vasallamni hakam deb tan olishni inkor etganlari bois xijolat chekib rahm qilishni iltimos qilishmadi. Sanoqli kishilar ham rahm qilishni iltimos qilishgan.
rahim qilishni iltimos qilganlarda Musa sallallohu alayhi vasallam rahim qilolmas edilar. Zero qaysi isyonchi o'z jinoyatidan nadomat chekmasa, uni o'z-o'zidan qo'yib yuborish siyosiy jihatdan o'ta xavfli natijani chiqaradi. Yana bir narsani esda tutish kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamda yahudiylar o'rtasida dastlab qaysi shartnoma tuzilgan bo'lsa, uning shartlaridan biri shu ham ediki, agar yahudiylar haqida qandaydir qaror chiqarish kerak bo'lsa, u ularning shariati asosida ko'rib chiqiladi. Chunonchi, tarixdan ma'lum bo'ladiki, bu shartnoma asosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doimo yahudiylarga tegishli muomalalar bo'yicha Hazrat Musa alayhissalomning sharoitlari va shariatlariga asoslanib hal qilardilar. Tavrotga qarasak, unda Banu Qurayza qilgan jinoiy ishining jazosi Hazrat Sa'd ibn Muaz joriy etgan jazo yozilgan. Qisqasi, Banu Qurayzaga tegishli Hazrat Sa'd ibn Muazning zikri shu qadar yetarli. U zot roziyallohu anhuning biroz zikri qoldi. Uni Xudo xohlasa, kelgusida aytib o'taman. Hozir men yaqinda o'tgan kunlarda ba'zi vafot etganlarni zikr etaman. Xudo xohlasa, juma namozidan so'ng ularning g'oyibona janoza namozini ham o'qiyman. Men zikr qilgan birinchi marhum Hoji Ruqiya Xolida sohibadir. U G'onadagi ayollar uyushmasining prezidenti bo'lgan. U 30 iyun kuni 65 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. U bachadon bo'yni saratoniga chalingan, ammo undan tuzilib ketgan. Alloh taolo unga sog'lik ato etdi. Biroq joriy yilning may oyida sog'lig'i yana yomonlasha boshladi. Saraton yana hujum qildi. Biroz muddat shifoxonada yotgandan so'ng 30 iyun kuni vafot etdi. Hoji Ruqiya Xolis sohiba G'ananing shimoliy hududi vaqtda 1955 yilning aprel oyida Ahmadiy oilada tavallud topgan. Uning otasi marhum Hoji Xolid sohib shimoliy hudud vohiga yaqin bir qishloqda imom bo'lib ishlagan. U yerda odamlarning ko'pchiligi butparast edi. U kishi butparast kishilarga targ'ibot qilib Ahmadiy jamoatiga kiritdi. Marhum o'z bolalarining vaqtda kechirgan marhum o'ta ishbilarmon, xushmuomalali hamda adobli kishi edi. U o'z kasb jihatidan o'qituvchi bo'lib ishlardi. U o'z hamkasblari hamda jamoat a'zolari va boshqa kishilar uchun ham o'rnak edi. O'z ishidan nafaqaga chiqqanidan so'ng Ahmadiya xalqaro maktabada direktor bo'lib ishlab turdi. Bolalarga ko'proq ta'lim tarbiya berishga qiziqardi. Ko'pgina bolalarning ta'limiy xarajatlarini o'z hisobidan to'lardi. Ko'pgina bolalarga o'z uyida joy berib, ularning bepul o'qitardi. 2017 yili ayollar uyushmasiga prezident etib tayinlangan. U qancha muddat prezident bo'lgan bo'lsa, xastaligiga qaramay nihoyatda go'zal uslub bilan ishlarni bajarib turdi. Vafotiga qadar G'anadagi ayollar uyushmasiga prezident bo'lib turdi. Turli dasturlarni tuzib yurdi. Koronavirus sababli o'rnatilgan cheklovlar bois internet orqali turli ta'lim tarbiya dasturlarini ijro etib turdi. Namozlarini kandasiz o'qir edi. Nihoyatda qiziqish bilan yaxshiliklar qilardi. Tahajjud namozini ham qoldirmay o'qir edi. Chandasini mutassil to'lar edi. Marhuma vasiyat tizimiga qo'shilgan. Xilofat bilan aloqasi mustahkam edi. Marhuma o'z orqasida 2 o'g'il, 1 qiz va 4 nevarasini qoldirgan. Alloh taolo uni mag'firat etib, unga rahm qilsin va darajalarini yuksaklantirsin. Uning ezgu amallarini avlodlari ham davom ettirib tursin. Ikkinchi janoza Afrika, Angliya va Amerikada targ'ibotchi bo'lib ishlagan
marhum Shayx Muborak Ahmad sohibning zavjasi Sofiya begim sohibanikidir. U 27-iyun kuni 93 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Marhuma qozi Abdusalma Baxtiy sohib va Muboraka begim sohiba uyida 1926-yilning oktyabr oyida tavallud topgan. Marhuma Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalari Hazrat Qozi Abdurrahmon sohibning nevarasi va Hazrat Qozi Ziyoiddin sohibning evarasi edi. Marhuma sanoqsiz fazilatlariga ega va duogo'y soliha ayol edi. Xilofat bilan Benazir mehr muhabbat aloqasi bor edi. U bu narsani o'z avlodi va avlodlarining avlodlariga ham o'tkazgan. Marhuma vasiyat tizimiga kirgan edi. Shayx Muhammad Ahmad sohib bilan uning ikkinchi turmush edi. Bu turmushdan bir qiz ko'rgan. Birinchi eridan ham farzandlari bor edi. Uning birinchi erining nomi Nosir Ahmad Baxti edi. Marhuma nihoyatda ixlos vafo bilan Shayx sohib bilan hayot kechirdi. U turli mamlakatlarda xizmat qilgan. Marhuma o'z orqasida Shayx sohibning birinchi zavjasidan bir qiz, bundan tashqari o'z farzandlaridan 2 qiz va 3 o'g'il qoldirgan. Marhumning bir o'g'li Fahim Ahmad Baxti shu yerda shaxsiy kotib idorasida ko'ngilli sifatida xizmat qilmoqda. Uning bir nevarasi Sabur Baxt sohib Angliyadagi vakolat tafsirida targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. Marhumning yana bir nevarasi Ahmad Ravat Baxti sohib o'z hayotini bag'ishlab Kanadadagi Ahmadiya kollejida o'qituvchi bo'lib xizmat qilmoqda. Marhumning yana bir nevarasi Abdu Xududa targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. Marhumning bir nevarasi Nabil Baxti sohib 2 yil muqaddam qattiq betob bo'lib taxminan o'limga yaqinlashib qolgan edi. Marhuma u uchun ko'p duolar qildi. So'ngra Alloh taolo unga baloning shifo topishi to'g'risida xabar ham berdi. Alloh taolo unga shifo berdi. Biroq bu kasallik sabab hali ham Nabil Baxti sohibda ba'zi asoratlari bor. Alloh taolo unga shifo kamil ato etsin. Sofiya begim sohiba ular uchun qilgan duolarini Alloh taolo qabul etsin. Bu bola ham o'z hayotini bag'ishlagan. Alloh taolo uni ham jamoat uchun foydali inson qilsin va uning farzandlarini ham dinga xizmat etuvchi qilsin. Marhumning qizi Farida Shayx sohiba shunday deydi. Onamiz Hazrat Masih Maud alayhisalomni o'ta yaxshi ko'rar edi. Doimo Hazrat Masih Maud alayhisalom suratlari tomon ishora qilib, bizga barchasi bu kishi sabab topilgan. Barcha barakalar u zotnikidir, derdi. Shuningdek, Afrika amerikalik ayollar bilan o'zgacha aloqasi bor edi. U ularga ko'p g'amxo'rlik qilardi. Ular taxminan har kuni tortinmay uyga kelib turishardi. Oshxonada o'tirib, onam bilan gaplashib turishardi. Ular xuddi oilaning a'zosidek edi. Uning to'ng'ich qizi Naima Shabir sohiba deydi. Marhuma nihoyatda muhabbat qiluvchi, cheksiz sabr qiluvchi, o'z jonini qiynab boshqalarga g'amxo'rlik qiluvchi ayol edi. U qalblarimizga xilofatga nisbatan muhabbatni solgan. Bizga doimo xalifaga xat yozishni tavsiya etardi. O'z farzandlarida haqqiga Hazrat Masih Maud alayhisalom duolarini o'qib turardi. Kambag'allar hamda yetimlarga ko'p g'amxo'rlik qilardi. Chandalar hamda sadaqalarni mutassil berib turardi. Chunonchi Xalifa roziyallohu anhu o'zgacha muhabbat bilan uning Shayx Muborak sohib bilan nikohni o'qiganlar. U targ'ibotchi bo'lib ishlar edi. Uning birinchi zavjasi vafot etgan edi. Marhumaning esa eri vafot etgan edi. Uchinchi Xalifa roziyallohu anhu Shayx sohibga uning bir jamoat ishidan qovg'anib, men sizga bir mukofot bermoqchiman dedilar. Bu mukofot Safiya begim sohiba tarzida edi. Shayx sohib ham bu mukofotni e'zozladi. Shayx sohib uning birinchi eridan bo'lgan farzandlariga ham ko'p g'amxo'rlik qilib turdi. Marhumning to'ng'ich o'g'li
Shamim Batti Sohib men bilan kollejda va maktabda o'qigan. Shayx Sohibning uning farzandlariga ko'proq g'amxo'rlik qilishlarini biz kuzatganmiz. U g'amxo'rlik qilish haqqini ado etgan. Ammo Safiya Begim Sohiba ham Shayx Sohibga targ'ibot maydonida hayotini bag'ishlagan kishining zavjasi haqqini ado etdi. Juda ham kam targ'ibotchilarning zavjalari u haq ado etganidek haqni ado etishadi. Mehmonlarga o'ta ixlos bilan mehmondorchilik qildi. Hech qachon shikoyat qilmadi. Shuningdek, marhuma jamoat kishilari uchun ko'proq duo ham qilar edi. Shayx Sohib qo'l ostida ishlagan targ'ibotchilarning oila a'zolari bilan ham o'ta go'zal muomala qilar edi. Men xalifa bo'lganimdan so'ng ko'proq u kishini tanidim. U kishi xalifatga o'ta shaydo edi. Shunday shaydo kishilar o'ta kam ko'rganman. Alloh taolo u kishining darajalarini yuksaklantirsin. Uning avlodlariga ham doimo jamoat hamda xilofatga nisbatan vafodor bo'lib turishga kuch-quvvat bersin. Navbatdagi janoza nafaqaga chiqqan Vaqfu Jadid muallimi Ali Ahmad Sohibnikidir. U 18 iyun kuni 86 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Uning otasi Miyan Alloh ditta sohib Hazrat Masih Maud alayhisalomning sahobalari edi. U zot roziyallohu 1903 yili Hazrat Masih Maud alayhisalomning Jihlumga uyushtirgan safarlari paytida o'z qishlog'idan 10-12 mil piyoda yo'l bosib, O'zot alayhissalom qo'llariga bayat qilish saodatiga ega bo'lgan. Marhum 1965 yili o'z hayotini bag'ishlab 1967 yildan tortib 2008 yilgacha taxminan 41 yil Sind va Panjobning turli jamoatlarida xizmat qilgan. Yuzlab qiz bolalar, o'g'il bolalar, erkaklar va ayollarga Qur'on o'rgatgan. Uning targ'ibot ishlari hamda duolari natijasida 20 lab saodatmand kishilar Ahmadiyya jamoatiga qo'shilish sharafiga ega bo'lgan. Marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. U o'z orqasida zavjasidan tashqari 2 qiz va 3 o'g'ilni qoldirgan. Uning bir o'g'li Abdulhodi Tariq Sohib targ'ibotchi bo'lib G'anadagi Xalqaro Jomiya Ahmadiyya universitetida 7 yildan beri o'qituvchi bo'lib ishlamoqda. Hozirgi vaziyat sabab u o'z otasining janozasiga qo'shila olmadi. Marhumning 2 jiyani ham targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. 3 nevarasi hofizi Qur'ondir. Targ'ibotchi Mag'fur Ahmad Munib Sohib shu kunlarda jamoat markazida ishlamoqda. U deydi: "Muhtaram Ali Ahmad Sohib o'z hayotini bag'ishlagan targ'ibotchi hamda muallimlar uchun shubhasiz bir namuna edi. Kam gap bo'lib nazarini qo'yib solib, o'z ishi bilan band, duogo'y, xokisor, bag'ri keng Ahmadiyya xalifaligi uchun sobit turib oladigan kishi edi. Marhum biron narsani tushuntirganda hissiyotga berilar edi. Qanoat qiluvchi inson edi. Marhumdan o'qigan bolalar va qizlar endi ulg'ayib katta bo'lishgan. Ammo ular qalblaridan marhumning go'zal axloqlari va muhabbat istaliklari o'chmagan. Alloh taolo uning darajalarini yuksaklantirsin. Uning farzandlari va boshqa avlodlariga ham uning yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Keyingi janoza Bashir Ahmad Dagar Sohibning zavjasi Rafiqa Bibi Sohibnikidir. Marhuma 22 may kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ahmadiyat uning oilasiga quvasi Hazrati Malik Sardixon Dagar Sohib orqali kelgan. U Hazrat Masih Maud alayhisalomning sahobalari bo'lgan. O'g'li Riyod Ahmad Dagar Sohib deydi: "Men es xushimni taniganimdan beri onamni namozxon va taqvodor ko'rdim. Namoz va ro'ziga rioya qilar edi. Ko'pgina Qur'on suralarini yoddan bilar edi. Ertalab sigirlarni sog'ayotganida ko'pincha Tag'obun surasini tilovat qilar edi. 5 mahal namozini kandasiz o'qir edi. Namoz paytida nevaralaridan
bir ikkitasini o'z yoniga turg'izib namoz o'qir edilar toki yosh bolalarda ham namozga qiziqish paydo bo'lsin. Namozdan so'ng jay namozni o'tirib uzoq faqat tasbih aytardi. Shuningdek Qur'onni ovoz chiqarib tilovat qilardi. Uning tilovat ovozi butun uyda yangrardi. U ko'pgina suralarni yoddan bilardi. Xilofat bilan muhabbat aloqasi bor edi. Zamon xalifasining duolariga ko'p ishonar edi. Odamlarga mening o'g'lim targ'ibotchi, mening ikki nevaram ham targ'ibotchi deb faxrlanib so'zlab berardi. O'z bolalarini ko'p sog'inardi. Biroq yana Alloh taoloning menga katta marhamatlari borki, mening shoxlarim yer yuziga tarqalgan derdi. Marhuma o'z orqasidan 6 o'g'il, 1 qiz va nevaralarni qoldirgan. Marhumning bir o'g'li Riyod Ahmad Dogir sohib Tanzaniyada targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. U ham hozirgi vaziyatda hamda targ'ibot maydonida band bo'lgani bois onasining janozasiga qatnasha olmadi. Alloh taolo unga sabr matonat ato etsin. Marhumning bir nevarasi Adil Ahmad Dogir Pokistonda targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. Yana bir nevarasi Ayoz Ahmad Dogir G'anadagi Xalqaro jamiyat Ahmadiyada 5-chi bosqich talabasidir. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahm qilsin. Uning darajalarini yuksaklantirsin. Avlodlarga ham ezguliklarni davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Men bugun o'tgan xutbalarda zikr etgan marhumlarning g'oyibona janoza namozlarini ham o'qiyman. Vaziyatlar sabab men ularning janoza namozlarini o'qimagan edim. Ular Nosir Said sohib, G'ulom Mustafa sohib, Islomobodlik Naqi Uddin sohib hamda Indoneziyalik targ'ibotchi Zulfiqor sohiblardir. Alloh taolo barchasini mag'firat etib, ularga rahm qilsin. Zulfiqor sohib murabbi Indoneziya shamil. Alloh taolo in sabse mukhrotur rahm qilsin ummay. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر